Yaxshimisiz balla? Yaxshimisiz? Harman. Mana keldan mana shug'ullanaman shu ish bilan. Qiyin emasmi? Yo'q, o'rganib ketganman. Unda molyarchiksan-ku uni. Ishlataverasiz. Endi shuning desam bo'ladi. Qo'ldan kelganicha bizlar ma'qul yurib, ishlagan ishim ma'qul yurganlardan keyin Qiynamasang? xabar aytadilar, kelib ishlab ketamiz. Ob'yomni o'zingiz olaverasiz, bo'ldi. O'zim olaman. Ya brigadada odam bormi? Yo'q. Yaxshi, Allohga bo'ladi. shukr. Shuni orqasidan ro'zgarim bak o'tiribmiz. Necha bolangiz bor? 2 bolam bor. Molyarchik ishlaridan pulni ham emas, o'zingiz qilib bilasiz, bemalol qo'lingizdan keladi. Shkotorkami, boshqasimi yo bo'lmasa kichkina vaqtimizdan shu uyda o'g'il bola bo'lmagandan keyin faqatdan uyda o'zlarimiz moliyat katib, uylarimizni shpaklokka urib, rang berib, o'rganib ketganmiz shunday ishlarida. Ana keyin hozir qo'rqmay bunday ishlar ham qilaveramiz. Showa City'da qurilib turgan uylarimizni 100% bitishida 5% qoldi, yo'q-a? 4% qoldi. Xudo xolasa 4% dan keyin joyimiz 100% tayyor holatga keladi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Sizlar bilan bugungi videorolikimizda ko'rishib turganligimdan xursandman do'stlar. Hurmatli do'stlarimiz, bugun yana Showa City'damiz. Xudo xolasa ustalarimiz g'ayrat solibdi. O'yladim, bir haftaning ichida bitirarmi ekanlar, bir 10 kunlar hali bitsa kerak. Bu deb o'yladim, yo'q, uje 10 kun emas, bir haftaga ham yetiryaptilar. 4 kun, 3 kun, 4 kunning ichida ko'chaga sirtqi fasadni uje bitirib tashlabdilar. Qoyilak gap yo'q. Orqa tarafida ozgina yeri qolib turibdi. Xudo xolasa, uni ham bitirarlar. Ichkaridan ham ozgina ishlari bo'lib turibdi, uni ham bitirarlar xudo xolasa. Boslabda-da. Ustalar podvalda. Kraska ekan bu. Kraska ekan, o'xshab qo'yibman. Kraska. Eshiklar qo'yilibdi-na. Bu yangilik desa ham bo'ladi. Hammasi eshik. Hurmatli do'stlarimiz, kelib ko'raylik. Yana sotib olamiz. Kofilar bosib berajekmilar buni? Yo'q-ey? Hisob yana. Bonisam tayyorlab beradilar o'zlari. Bo'lmasa bo'lmaydi, o'zlari tayyorlab bersak, ishni garantiya oladi. Uchun desa, bir ularnikidan suv o'tib qoladi keyin. Hop. Ya buni sotib oldim bu yerni. Yuqoridan bir ko'raylik qani. Demak, bu yerni bir jihati meni yoqdi, issiqlik tizimi. Issiqlik tizimi endi o'pshi bo'ladi deb turibdilar. O'pshi bo'lsa, hozir zamonaviy regirovkasi har bir o'z xonadonni o'z regirovkasi bo'ladi. Issiqlikni qizdirasanmi, sovutasanmi? Xarbanglar. Bismillah. Nalarida? Yuqori chiqib. Opa. Ha, bo'landimi? Ajoyib. Nimalarni ko'p turadi? Eshiklari, sho'tkalari, aynolari bilan birgalikda. Apga Harman, yaxshimisiz? Harman. Kraska yo'qmisiz? Kraskami? Qiynamasmi? Yo'q, qiynamas, o'rganib ketganmiz. Ya, молодец. Avval bu ishlardan o'tgansizmi? Yana yuqoridanmi? Belari eshiklarga qo'yiladigan. Beri ko'chaga chiqadigan yer, ha? Qara chiqadi. Hali bu yerda oxirgi etajda sonaki ish ko'p ekan ana. Oxir. 4 to'rak bilan o'rtasi bitta buni. Oxiri bo'ling. Sonaki emas, qarmanglar.
Harmanglar. Aleyküm. Harmanglar. Ekranım şurada kayın. Acayip acayip. Yaxshi. Garanti hang. Kafenikilayım bu? Shunda joyda olaversinlar, qarang sotib. Rossiyada yapılmıyor, şurada soğutmuş. Rossiyada mı oluyor? Ikki xona bu. Ikki xona bir nima bo'ladi? Ha, bir to'ng'izga bo'ladi. Bo'ladi. Endi o'tsa, bu yoqdan alohida bir xona bo'ladi. Üç ekan bu. Ha. Balkonda çıkıp koyalım, balkondan alalım. Nerede? Balkonda. Güzel çıksalar balkona. Şöyle. Güzel mi? Bu yerden Balkonda ben çok güzel. bir yandan da nasıl var? Yani şu tüken balkonda. Ben zor görünüyor. Hali ish yetibdi ekan. Yuqoridamiz yine. Aşağısı bir yukarıdan görünüş. Shavasida bu yoqda qoldi. Shavatni yuqoridan ko'rish. Nasıl su işe tutuyorum arkadaşlar?